Assalomu alaykum. Qadrli ustozlar, akalar, qadrdonlar, hamkasblar, vatandoshlar, Yevropadaglar hammalaringga xayrli kech. Xudo xolasa bugun 5-yanvar. Xudo xolasa narsalarni tayyorlab, yana yo'lga Ispaniyaga qarab yo'l olamiz inshaalloh. Bitta archa beramlar, bularni archa berami hali ham mana 2026. Gastinisadan chiqib, xudo xolasa ketamiz endi rohatga. Hop. Latviyada qor, sovuq. Taksi akaxonni kutyapmiz. Kelishsa inshaalloh yo'lga chiqamiz. Qorlarni to'plab qo'yishgan. Juda yaxshi, juda ham ko'p qor yog'ibdi Latviyada. Sovuq. Gradus -2 yo -3. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Hammaga omad, sog' salomat bo'linglar. Biz xudo xolasa yana yangi kontentlar qo'yishda davom etamiz. Yaxshi chiroyli joylar bo'lsa inshaalloh ilinamiz. Qo'qonda akalar, apalar hammalaringga xayrli kech. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Yil hammaga omadli, barakotli kelsin. Hech kim kasal bo'lmasin, sog' salomat bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Hammaga omad.